joylarda favqulodda vaziyatlarni oldini olishga qaratilgan profilaktik tadbirlar o'tkazilmoqda. Toshkent viloyatidan muxbirimiz xabar qiladi. Siremaski, kundan kunga yurtimiz go'zallashib, qad ko'tarayotgan baland imoratlar kishini quvontiradi. Ammo qurilish ishlari jarayonida xavfsizlik qoidalariga rioya qilishga alohida e'tibor qaratish lozim. Qurilish obyektlarida baxtsiz hodisalar sodir bo'lishining oldini olish maqsadida soha vakillari quruvchilar bilan profilaktik suhbatlar o'tkazib, yong'in va texnika xavfsizligi qoidalariga qat'iy rioya qilishlari tushuntirilmoqda. Sodir bo'lgan yong'inlarni keng maydonga tarqalib ketishining omili dan yana biri mahallalar ko'chalariga aholi tomonidan o'zboshimchalik bilan o'rnatib olingan sun'iy to'siqlar hisoblanadi. Ushbu sun'iy to'siqlar sababli yong'in o'chirish avtomobili yong'in joyiga o'z vaqtida yetib borishiga to'sqinlik qiladi. Viloyatimiz hududida sodir bo'layotgan yong'inlarni bartaraf qilish jarayonida qiyinchilik tug'dirayotgan omillardan biri bu ko'p qavatli uylar yo'laklariga o'rnatilgan sun'iy to'siqlar hisoblanadi. Mana bunday sun'iy to'siqlarni fuqarolarimiz tomonidan o'rnatilishi yong'inlarning keng maydonlarga tarqalib ketishi va yong'in sodir bo'layotgan manzillarga yong'in o'chirish bo'linmalarining o'z vaqtida yetib kela olmasliklarini keltirib chiqarmoqda. Favqulodda vaziyatlar xodimlari tomonidan mazkur sun'iy to'siqlarni olib tashlash choralari ko'rildi. Yangiyo'l shahar metan zapravkada shartli ravishda yong'in sodir bo'lib, yong'inni bartaraf etib, ishchi xizmatchilar bilan yong'inlarning oldini olish bo'yicha tushuntirish ishlari olib borildi.